Salam salam güzeller, kanalımga hoş geldinizler. Bugün uy şaraitida qanday yüzümünü parvarishlashimni ko'rsatib bermoqchiman. Birinchi bo'lib makyaj o'chirishdan boshlaymiz. Buning uchun bizga gidrofilni masla kerak birinchi bosqichda. Agar siz makyaj qilsangiz, sizga ham u juda ham kerak. Gidrofilni maslani afzal taraflarini bilmoqchi bo'lsangiz, shu haqida videoyim bor. Yuz parvarish haqida shuni ko'rishingiz mumkin. Bir narsa aytishim mumkin, gidrofilni masla makyajni juda ham yaxshi o'chiradi. Poralaringizga, yuzingizni ichki qavatiga ketqizalmaydigan, penka ketqizalmaydigan tonalni kremlarni juda ham yaxshi eritib ketqizadi. Shuning uchun bizga gidrofilni masla juda ham kerak. Iliq suvda yuzimizni yuvamiz. Gidrofilni masladan keyin va ikkinchi navbatda penka ishlatishimiz kerak. Penkani ham qo'limizda yaxshilab gupurtirib olamiz. Gel dilamuvanya ham ishlatsa bo'ladi. Yaxshilab ko'pirtirgach, yuzimizga yana massajni harakatlar bilan yaxshilab surkab, tozalab olamiz yuzimizni. Penkani ham iliq suvda yuvish kerak. Yuzimizni iliq suvda yuvib bo'lgach, asli sochiq ishlatib bo'lmaydi, chunki sochiqda juda ko'plab bakteriyalar bo'ladi. Mana bunaqa qog'ozli salfetka ishlatish kerak, kosmetologlar tavsiya qilishadi. Har xil husnbuzarlar chiqmasligi uchun. Endi darhol yuzimizni toner bilan namlantirib olishimiz kerak, chunki penkadan keyin yuz quriydi va pH balansi buziladi. Shuning uchun uni tiklash uchun va keyingi vositalar yuzimizga yaxshi ta'sir qilish uchun, chuqur singish uchun bizga toner juda ham zarur. Tonerni surib bo'lgandan keyin orqasidan emulsiya ishlatyapman. Agar siz emulsiya ishlatmasangiz, shu joyda krem ham ishlatsangiz bo'ladi. Lekin men bu safar emulsiyani ishlatib ko'rmoqchi bo'ldim. Emulsiya bu o'zi kremni sal so'ltirgan varianti. Juda ham yuzga yaxshi yotar ekan va yaxshi namlantirar ekan. Emulsiyadan keyin krem ishlatamiz. Agar emulsiya bo'lmasa, kremni o'zini ishlatsangiz ham bo'ladi. Kremni ham o'zimiz yuzimizga mosini tanlab, ozgina surib, massajni harakat bilan yuzimizga singdirib olamiz. Yaxshilab singdirib bo'ldik. Yuzimiz ancha namlandi. Endi navbat ko'z kremiga. Ko'z kremi ham biz uchun juda ham zarur, chunki birinchi navbatda hammaga ko'zining atrofiga ajinlar tushadi. Buning uchun bizga maxsus ko'z kremi kerak bo'ladi. Ko'z kremini e'tibor bering. Ko'z ostidagi terimizni cho'zmaymiz, qattiq ishqalamaymiz. Sekin astalik bilan urib-urib singdirib olishimiz kerak. Mana bo'ldi. Yuz parvarishimiz shulardan iborat. Buni ertalab qilishni ham unutmang. Xayr, omon bo'ling.